Yuzingizdagi doladan, xirali va quyoshdan kuyishdan charchadingizmi? SPF 50 teringizni quyoshdan maksimal himoya qilib beradi. Aynan hozir shu SPFdan foydalanyapman. Bu krem quyoshchi zararli nurlari, hatto telefonni nurlaridan ham sizni teringizni himoya qiladi. Melanin va yoshga bog'liq bo'lgan dolani ham kamaytirib beradi. Teri to'sig'ini tiklaydi, qarishni sekinlashtirib beradi va tarkibidagi E vitamini va akvaftin bilan teringizni sog'lom nafas olishga yordam beradi. Teringizni bir zumda tabiiy dog'larsiz holatda bo'lishini xohlaysizmi? Unda SPF 15 li yorituvchi krem aynan siz uchun. Bu krem terini tiniq va yorqin qilib beradi. Tarkibidagi mineral zarrali tabiiy матовый effekt beradi. Quyoshdan himoya qiladi. C vitamini bilan bo'lsa kollagen ishlab chiqarilishini rag'batlantirib beradi. Bu kremni aynan shunaqa tabiiy effekt xohlaydiganlar uchun tavsiya qilaman. Tungi ekspert oqartiruvchi kremi bu kechasi teringizni yangilash uchun zo'r imkoniyat hisoblanadi. Pigment dog'larni kamaytiradi. Tarkibidagi arbutin oqartiruvchi ta'sir beradi. Terini silliq, yorqin va tiniq qilishga yordam beradi. Xullas, sog'lom, yorqin va himoyalangan teri uchun ekspert kremlarini tavsiya qilaman.